Mazkur dominolarda jami 63 ta nuqta bor. Jami 63 ta nuqta bor. Mana bu domino bo'laklarida, domino donachalarida mana bu qora nuqtachalarni hisoblab chiqsak, hammasi bo'lib 63 ta nuqta bor ekan. 63 ta. Bu yerda 6 qirrali soqqadagi jami nuqtalar sonidan 42 taga ko'proq nuqta bor. 42 taga ko'proq ekan bu nuqtalarimiz soni. 42 taga ko'proq ekan. 6 qirrali soqqada jami nechta nuqta bor? 6 qirrali soqqada jami nechta nuqta bor ekanligini biz topishimiz kerak ekan. Jami nechta nuqta bor? Siz bu misolda nima deb o'ylaysiz? Ayirish amaldan foydalanasizmi? Foydalanasizmi yoki qo'shish amaldanmi? Bo'lishi mumkin, siz misol shartidagi mana bu ko'proq so'zini ko'rgandan so'ng, ha, demak, ko'proq so'zi qo'llandimi? Albatta biz qo'shishimiz kerak bo'ladi degan fikrda bo'lishingiz mumkin. Lekin sizlardan iltimos qilgan bo'lardik, ko'proq, kamroq so'zlarni ko'rishning o'zi bilangina qaysi amalni ishlatishni tanlab qo'ymang. Siz balki misol shartini ko'rib chiqing, uni o'rganib chiqing. Misol shartida bu yerda nima deyilyapti? 6 qirrali soqqada jami nechta nuqta bor deyilyapti? Biz shuni topishimiz kerak. Aynan shu nuqtalar soni yoki boshqacharoq aytsak, dominolardagi nuqtalar soni bundan 42 taga ko'proq ekan. Boshqa so'zlar bilan aytilganda, 6 qirrali soqqadagi nuqtalar soni 63 ta nuqtali dominodan 42 taga kamroq ekan. Keling, birinchi ko'rinishni yozib ko'raylik. Biz aynan shu 6 qirrali soqqaning nuqtalariga 42 tani qo'shsak, ya'ni 42 ta ko'proq qilsak, biz 42 taga ko'tarsak qiymatini, unimiz teng bo'lar ekan. Teng bo'lar ekan 63 ga. Bu mana bu shartga to'g'ri kelyapti. Soqqalar soni 42 ta soqqalar soniga 42 ta qo'shsak 63 ta dominodagi nuqtalar soni kelib chiqar ekan. Kelib chiqar ekan. Aynan shu holatda e'tibor bersak, biz mana bu so'roqdagi sonni topish uchun 63 dan 42 ni ayirishimiz mumkin. Chunki bu son 63 dan 42 taga kamroq. Shuning uchun so'roq amaldan foydalanamiz. 63 dan 42 ni ayiradigan bo'lsak, 42 ni ayiradigan bo'lsak, bizda chiqadigan javob 6 qirrali soqqadagi nuqtalar soni bo'lar ekan. 63 ayro 42 ni javobini topsak, buni topa olishimiz mumkin ekan. Kelinglar, mana shu misolimizni ishlashga qulayroq ko'rinishga keltirib olamiz. Buning uchun sonlarni ust-ust yozamiz. 63 soni, 63 soni undan ayirayotgan ekanmiz 42 ni. 42 ni ayirayotgan ekanmiz va bu bilan biz topyapmiz 6 qirrali soqqadagi nuqtalar sonini. 3 dan 2 ni ayiradigan bo'lsak, 3 dan 2 ni ayiradigan bo'lsak bizda 1 bo'ladi. 6 dan 4 ni ayiradigan bo'lsak bizda 2 bo'ladi. Chiroyliroq yozib olaman. 2 bo'ladi va misolimiz javobi topildi. 2 ta 10 va 1 ta 1 21. Savolimizdagi 6 qirrali soqqadagi jami nuqta soni, jami nuqtalar soni bo'lar ekan 21. Javobimiz 21.